Kadastr muhandislari uchun yangi va foydali imkoniyat yaratildi. Davlat kadastrlari palatasi rahbariyati tomonidan K-malaka platformasini ishlab chiqish bo'yicha mas'ullarga topshiriq berilgan edi. Mazkur topshiriq mutaxassislar tomonidan ishlab chiqilib, bugun Chilonzor tumani misolida kadastr muhandislari uchun K-malaka platformasi sinov tariqasida ishga tushirildi. Har bittasi video materialdan iborat taqdimoti bor, ya'ni 30 ta savol o'sha mana bu video rolikda hamma gapirilgan gapdan tuzilgan savol. Avvallari malaka oshirish kurslarida qatnashish uchun xodimlar o'quv markaziga borishi, ish joyidan vaqtincha ajralishi va belgilangan jadval asosida o'qishi kerak edi. Endilikda esa buning uchun vaqt va ortiqcha ovora bo'lishga hojat yo'q. K-malaka platformasining ishga tushishi natijasida kurslarni istalgan joyda, ishxonada, uyda yoki xizmat safarida turib o'rganish mumkin. Ish joyini tark etmagan holda malaka oshira olishadi. Agar 17 ta savoldan pastroq topsangiz, sizlarni avtomatik ravishda kursga yo'naltiradi. Mana kurs ko'rsatib o'taman. Sizlarga 45 minut vaqt beriladi. Ya'ni 30 ta savol uchun. Har bir mavzudan so'ng interaktiv testlar orqali bilimlar mustahkamlanadi. O'tilgan kurslar, test natijalari va ma'lumotnomalar shaxsiy kabinetda saqlanadi. Kurslarni muvaffaqiyatli yakunlaganlarga ma'lumotnomalar avtomatik shakllantiriladi. Natijada vaqt tejaladi, ish samaradorligi oshadi va kadastr muhandislarining bilim hamda ko'nikmalarini muntazam rivojlantirish uchun qulay sharoit yaratiladi. Mazkur yangi platforma imkoniyatlari haqida yana tez orada to'liq ma'lumot beramiz.